Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan qanday qilib Sparkol Video Scribe dasturini yuklab olish va uni kompyuterimizga o'rnatish haqida gaplashib o'tamiz. Buning uchun sizdan quyidagi manzil orqali ushbu dasturni yuklab olishingiz so'raladi. Dastur yuklab olingandan so'ng ushbu papkaga kiramiz va quyidagi fayllarga guvoh bo'lamiz. Ushbu fayllardan Video Scribe 64 faylini ustiga sichqonchani chap tugmasini 2 marta bosib yoki bo'lmasa Enter tugmasini bosib ishga tushiramiz. Ishga tushirgan vaqtimizda uni o'rnatish jarayoni quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Va dasturimiz o'rnatib bo'lindi. Ushbu joyda biz Video Scribe dasturini ishga tushirish, hoziroq ishga tushirish degan joydan belgini olib tashlaymiz va finish tugmasini bosamiz. Shundan so'ng ushbu papkaning ichidagi crack papkaga kiramiz va bu yerdan Video Scribe bin faylini kopirovat qilib olamiz, ya'ni nusxa ko'chirib olamiz hamda lokalni disk C'ga kirib, program files papkasining ichida Sparkol papkasini topib, ushbu joyga faylimizni almashtirib qo'yamiz. Shundan so'ng buyerdan chiqib ketamiz va kompyuterimizga o'rnatilgan dasturni ishga tushiramiz. Dasturni ishga tushirgan vaqtimizda bizda quyidagi oyna ochiladi. Biz bu yerda bizga avvaldan ma'lum bo'lgan login parolini kiritish yoki bo'lmasa yangi login parol ochish, ya'ni akkaunt ochish orqali dasturni ishga tushirishimiz mumkinligini ko'rishimiz mumkin. Biz siz bilan yangi akkaunt ochish degan tugmani bosamiz. Ko'rib turganimizdek, yangi oyna ochilyapti va bu yerda biz 7 kunlik bepul foydalanish mumkin bo'lgan imkoniyatni ko'ryapmiz. Buning uchun biz ism familiyani kiritamiz. Birorta akkaunt o'ylab topamiz. Elektron adres, masalan, va parol. Ushbu elektron adresga parol kiritib qo'yamiz. Xohlagan parolimizni kiritamiz. Elektron adres degan joyiga biz xohlagan elektron adresni kiritib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda albatta ishlaydigan elektron adres bo'lishi shart emas. Faqatgina oxirida elektron belgi mail.ru yoki gmail.com va shunga o'xshagan elektron pochtani formatida yozilgan bo'lsa kifoya. Shundan so'ng shartlarga roziligimiz haqidagi belgini qo'yamiz va akkaunt ro'yxatdan o'tkazamiz. Demak, akkauntimiz ro'yxatdan o'tib bo'ldi va ushbu akkauntni biz dasturimizga kiritamiz. Dasturda biz tayyor shablonlardan foydalanishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, ular sonini turli xil mavzulardagi shablonlar yoki bo'lmasa yangidan birorta loyihani yasashimiz mumkin. Dasturda qanday qilib ishlash, qanday qilib video formatdagi fayllarni saqlash haqida esa keyingi darslarimizda gaplashib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.